Do'stlar, yaxshimisizlar? Sog'lar joydami? Charchamayapsizlarmi? Xo'p, Jevis Spinbetda balans ko'taramiz. Bolalar, aytib o'tib ketiladigan qonun va qoida shartlarni aytib o'tib ketamiz. Bu o'yinlar hech qachon hech kimga yaxshilik olib kelmaydi. Aytib o'tib ketishimiz shart. 18 yoshga to'lmagan va o'ziga ishonmagan insonlar bo'lsa, bu o'yinlarni o'ynashi qat'iyan taqiqlangan. Biz qo'yayotgan videoni 18 yoshdan baland insonlar uchun. Biz sizlarni xatti-harakatlaring uchun javobgar emasmiz, bolalar. Kanalda admini sizlarni xatti-harakatlaring uchun javobgar emas. Xo'p, bo'lmasa ketdik, Gamesda balans ko'taramiz. Xohlovchilar bo'lsa, xohlovchilar bo'lsa, bizni promokodimizdan foydalanib Jevis Spinbetda ro'yxatdan o'tishlaring mumkin. SQL. Xo'p, boshlaymiz bo'lmasa. 100 ming. Kristal. Xo'p, kristallar. 200 ming. Ozgina ko'tarib olsak, juda ham yaxshi. Boshlanishidan yomon emas, davay. Menimcha 8 koeffitsient yoki 5 ta ushlashimiz kerak. 400 mingga. 2 koeffitsient. 800 ming bor. 1,5 million. Bitta fioletoviy kelsa, kelmadi, yana bitta. Judayam zo'r. Qizillar, qizillar, qizillar. Fioletovichi yo'q. Yana bitta uramiz. Davay, bitta kattaroq koeffitsient kerak bizga. 0.8 koeffitsient. Bu biz xohlagan koeffitsient emas. Kattaroq x, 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 kattaroq x. 0.3 boshlandi. Hozir bitta uramizda. Judayam zo'r. 5x. Yaxshi, 0.9x. Yana bitta 5x ko'ramizmi? 3x ko'rdik. 1 million 200. Yana bitta. Qani? Davay. Hozir bitta qaytaradi. Shu bilan qochamiz kristaldan. 5 million. Davay. Bitta. Kattaroq koeffitsient. X, x kerak. Ha, unchalik tortaverma endi. Unchalik tortib tashlama. Fioletoviy yo'q, yashil o'ynarmikin? Bitta katta koeffitsient, davay. Keldi. Keldi-yo. 3x faqat 3x bo'lib qoldi-yu bu. 5x. 5. Tortib ketdi. Bitta katta koeffitsient bera qo'y endi. Ber mana shu yerga. Fioletoviy o'ynamaydi. Xo'p, shunday holat hammada bo'lgan. Bolalar 30 mingdan. Albatta qaytarishga harakat qilamiz. 5x berib yubordi. Bu izdevательство endi. Bu yog'iga odam ustidan kuldi boshladi. Mayli, 60 mingdan uramiz. Tashlagan pulimizni qaytarishimiz uchun majburmiz. Davay, davay. Yo'q, hech narsa yo'q. 1.8. Davay bitta ko'k yana. Yaxshi, juda ham zo'r. Fioletoviy ikkita kelsa o'ynaydi. Yo'q. Yo'q, bu yerda hech narsa o'ynamasa kerak. Ya o'ynadi fioletoviy, ko'k kelsa o'ynaydi. Yo'q. 0. Xo'p. 120 ga risk. Общий max qo'yib uramiz. Do'stlar, shu kunlarda omadimiz chopmayapti. Baribir biz qaytarib olamiz. Hammaga sog'lik.